Voy, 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 kechga qolib ketdim man. Tezroq oyoq kiyimi tayinlab bo'la qol. To'xtang, qaysi oyoq kiyimligini aytmadingiz-ku? Bugun oqini tayinlay qol, xo'p. Xo'p. Voy, hammasi oq-ku. Ey. Voy, oyoq kiyimim qani? Voy, shpitni yuvasami olib kel. Hozir, mana ozgina qoldi. Tozalab bering. Voy, kechga qolyapman. Bo'ldi, mana. Nima bo'ldi endi hozir? Top-toza bo'ldi. Yo'q, rahmat. Kechga qoldim. Nuqul shunaqa qiladi. Kechga qolyapman deyman, shuncha vaqtim oldi. Yo, o'zi tushunmayman. Nimaga har kuni oyoq kiyimimni tozalab uydan kuzatasan? Chunki uydan toza oyoq kiyimda chiqarib borsam, yomon iflos joylarga bormaysiz. Voy, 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 voy. Men sizga ishonaman, uyga toza qaytasiz. Vafodorim mani ilk bahorim mani fasling qo'msab giryon yuragim faslingga to'ymoq tilagim vafodorim.